Shariatda tilla qoshiqda ovqat ichish mumkin emas. Tilla vilkada, tilla piyolada. Nima uchun harom qilgan buni shariat dinimiz desa, nima uchun desa, chunki boylar tilla qoshiqda, tilla piyolada suv ichib tursa, choy ichib ovqat yeb tursa, bu faqirlarning ko'ngliga og'riq bo'ladi deydi. Qolaversa u jannat ziynati, jannatda ichiladi u. Bu dunyoda emas. Bu dunyoda kim ichmasa jannatda ana shu tilla qoshiq, tilla piyolalarda suv, ovqat, suv ichadi. Tillodan ovqat yeyapman odamlar. Chiqib ketdi internetga. Tillodan qilingan osh deyaptimi, tillodan pishirilgan go'sht deyaptimi? Mumkin emas bu. Mumkin emas. Nimaga? Ha, boylar tillodan go'sht yeb tursa, bag'dagi faqirlar ko'ngli nima bo'ladi? Go'shtsiz ovqat yeyayotgan oilalar, ular qalbi sinmaydimi ularni?